Assalomu alaykum, hurmatli qarindoshlar, birodarlar. Men Aqsu shahridan bo'laman. Ismim Tusnajim, dadamning ismi Yasnajim. Men bu Turkiyaga sayohat kelgan. Tujuqsiz bir xabarni anglab, ayron qoldim. Qarasam mening inimni 18 yil kesibdi. Nima sababdan kesibdi? Bu qarvog'onlikdan. Bir mescitki imam bo'lganlikdan kesibdi. Boshqa hech qanday gunoh yo'q. Ayolni shu uyda yordamlashgan, namoz o'qigan deb 17 yil. Bir o'g'lini 15 yil Misrda 2 yil o'qitgan deb. Qizni 15 yil 2 yil o'qitgan deb. Hukumatning buyrug'i bilan yandirib kelgan balnini. Yandirib qo'yib uzun o'tmaydi, hammasini solabdi. Uni boshqa gunohim yo'qdi, hech qanday gunoh yo'qdi. Endi opam bilan ko'rishamigilmi hozir 2 yil bo'ldi. Faqat aloqlashamadim. Tuqqali bilan aloqlashamadim. Mening hech qanday boshqa gunohim yo'qdi, tijorat qilgan gunohim bor. Hukumatga boj to'lagan, men payisini oldigim berib baxmagan umrimda. Bir qizchiroqdan o'tib baqqan banda emas men. Allohning shunday bir ulg'ash bandisi. U bizning qarimiz shu tijorat bilan, ismi G'ulom qari, ayoli Rabiyam. U tijorat bilan la boshqa ish yo'q. Hukumatningki shu besh vaqt namoz qilib, shu berib namozni o'qib, shu imomlik qildi, bir mo'jizan maosh olmaydi. Iqtisodi yaxshi edi. U tarbiyalashga u bu ehtiyojim yo'q deb qandoq. Bosh tarbiyalash sulab, keyin turmoq sulabdi. Men shunda buning bek ochig'im qaynab, uzam zot bo'lmadim, nima ishni ko'rdim deb. Men bu yerga sayohat kelgan. Sayohat qilib ketay deb desam, kelma, mush ishlab ketdi dedi. Men turibli qoldim uzammi. Opam bilan 86 yosh, opam bilan ko'rishamay 2 yil bo'ldi yuribdi men. Butun tuqqanlar chiqqanda, tuqqan birodarlar bilan aloqlashamadim. Telefon qilsam hammasi olmadi. Uzammi 2 yilni yaqmi titilib, ya Turkiyada ish qilamadik, ya tijorat yo'q, yotdik mishada. Uzammi sarsan bo'lib yudim. Burunda shu balamni chetaga chiqarib o'qitib qo'ygan gunohim bor deyam de shu. Biz Yevropada o'qiydi, biz Turkiyada o'qiydi, sayohat kelib deyam, bilak ishlarim yo'q deya. Bizning yashash huquqimiz yo'qmi deb bilmadim. Bu qanday hukumat ham hukmidim ham de bu. Bu Turkiya kelganmi gunohmi, Saudiya qolganmi gunohmi ham de. Men nima gunohim bor hukmidim ham de, gunohim tepagan bo'lsa, mundamda ishing bor degan bo'lsa, ya terrorist bo'lib degan bo'lsam, vatan terroristning qandayligini bilmaydik biz ham de. Ham Uyg'ur ham de, miyaga kelsam, hammiz terrorist, terrorist deb tushibdi. Qanday ish terrorist degan nima? Daish degan qanday u bu hech kimni uqmaygan mujtabir odam deyman. Ammo boshqa gap sizmi yo'q qilaysam gap chiqdi ham de. Gap uzrab ketdi ekan. Yolg'iz malla emas, dunyodagi haqqanda Uyg'urlar mishda mush ishlar uchrayotdi. Nurg'un Uyg'urlarimizni men ongisam, hammasi shu telefon aloqa yo'q ketamidim, alay bilay shu ishlar. Yolg'iz mangaga ish emas ekan, butun mana shu dunyodagi Uyg'urlarga bo'lib o'tibdi ham de. Bizning yer shahridim yashash huquqimizmi yo'q ekan ham de. Mana shu ish bilmadim ham de, bu Xitoyning hukmi qanday bir Xitoy bu ham de. Bu odam bunda bo'lamdi dunyoda ham de. U turqi bir odam ekan, qaga ishni bilmadim ham de. Vatanni bizni shu aldabdi kelibdi ekan, manchilni haqqi. Ammo uni vatanni bilmayapmiz qanday ekanligini, o'yda bijib qo'ysa odam deb hisoblabdimiz buni. Hamda ayon qilsa mushkunni mushkun qo'ydi bizni. Bizni dadimizni bir sulab tikan tijoratchi deb. Abimning cho'ng dadamni musolab tikan, unimi pomchi kitob. Ayon qistam de, menmi butun topgan dunyomning hammasini quyib keldim. Bu yerga gansa musolab keldim. Xal pul topgan odam deyman. 3-4 yerda, 4-5 yerda, 4-5 yerda dugunim bor de. Yilda 300 mingga ijara tushdi. Jim shuga odam yani o'z ichida. Men Turkiyada turib sarsan bo'lib yuribdim de. Ammo shu gap qilayam de. Gapim bu. Baş gapning tepilami dem, qildigan gap chiqdi. Va Allohga amonat.